Sonora cho'lidan boshlab sovuq havoga qarab ko'tarilarkansiz, tabiat har qadamda o'zgaradi. Xuddi bir necha faslni bir soat ichida bosib o'tgandek bo'lasiz. Quyoshli sahro ortda qoladi, o'rnini esa yashil vodiylar, har xil turdagi hashamatli toshlar va tog' havosining tiniqligi egallaydi. Do'stlar, bugun sizlar bilan issiq havosi va cho'llari bilan mashhur bo'lgan Arizona shtatining boshqa bir tomoni, ya'ni Tucson shahrida joylashgan go'zal tabiatga ega Mount Lemmon haqida gaplashamiz. Issiq Tucson, sarg'ish cho'l, kaktusli manzara, baland toshli yo'llar va nihoyat qarshingizda yam-yashil o'rmon. Bularni barchasini siz bir soat ichida ko'rishingiz mumkin. Men o'zim Tucsonga birinchi marta kelganimda bu joyni asosan cho'l, kaktuslar va mana shu orqamda ko'rib turganingizdek palmalardan tashkil topgan bitta kichkinagina shaharcha deb o'ylagandim. Ammo vaqt o'tishi bilan bilsam, bu joydan atigi 30-40 daqiqa masofa uzoqlikda joylashgan bitta kattagina yam-yashil o'rmon yashirinib yotgan ekan. Bu joyni Mount Lemmon deyshadi. Nomini limon bilan hech qanaqa aloqasi yo'q. Shunchaki 1881-yilda Sarah Plummer Lemmon degan bir botanik ayol bu tog'ga chiqib, bu yerni o'rganib chiqqan va keyinchalik shu ayolning nomiga qo'yilgan. Ya'ni Lemmon emas, Lemmon ikkita m bilan yoziladi. Ya'ni mana shu tog'ni o'rganib chiqqan bir fidoi ayol nomiga qo'yilgan. Mana bugun sizlarga Mount Lemmondan juda ham chiroyli bo'lgan kadrlarni olgani chiqib ketyapmiz. Kuzatib turinglar. From the dusty mesa, her looming shadow grows, hidden in the branches of the poison creosote. She twines her spines up slowly towards the boiling sun, and when I touched her skin, my fingers ran with blood. Xo'p, Mount Lemmon balandligi 2792 metr. Hozir biz shuni deyarli yarmidamiz. Shu yerda uje havo bizda salqinlashni boshladi. Odatda shaharida 30+ gradus bo'ladigan bo'lsa, bu yerda, ya'ni Mount Lemmonning eng tepa qismlarida bundan 10-15 gradus salqinroq bo'ladi. Mount Lemmondan cho'qqisiga qarab yaqinlashib borganingizda kichkinagina qishloqcha ko'zga tashlanadi. Nomi Summer Haven. Nomi ham o'ziga mos. Ya'ni yozda odamlar issiqdan qochib shu yerga kelishadi. Kichkina kafelar, yog'och uylar, do'konchalar, atmosfera bu yerda umuman boshqacha. Mount Lemmon haqida nima deysiz? Cho'tkaya. Cho'tkayami? Cho'tkaya. Mana shu joy Summer Haven deyiladi. Bu joyda asosan restoranlar, o'rtada yarmarkalar bor. Ular bu yerda ko'rishingiz mumkin. Tepada belgilari ham bor. Bu yerda restoran bor. Mana shu yerga kelib, tepada chaqib o'chib, odamlar skingdan charchab chiqishganida issiqqina pechenye va kofelar sotadigan bu yerda bitta magazin bor, o'rnida. O'sha yerga kirib ovqatlansalar ham bo'ladi. Shunaqa. Mount Lemmon o'rmonlarida yashaydigan Albert Squirrel degan o'ziga xos olmaxon bor. U quloqlari uzun tukli, qora yumshoq ko'rinishga ega va asosan bu yerda o'sadigan baland daraxtlar orasida yashaydi. Boshqa joylarda bunday olmaxon topolmaysiz. Tog'da odamlar uchun ko'plab piknik maydonchalari bor, lekin u yerda maxsus bear proof axlat qutilari turadi. Chunki bu hududda qora ayiqlar ham yashaydi. Agar axlatni yopmasdan ketadigan bo'lsangiz, kechasi ayiqlar chiqib, ziyofat qilib ketish hech gap emas. Hop, Mount Lemmon qanchalik uzoq degan savollarni yana bitta boshqacharoq yo'l bilan tushuntirib beraman. Hop, mana hozir universitetdaman. Ko'rishingiz mumkin. Bolalar basketbol o'ynashyapti. Bu yer zal, recreation center va bu yerdan oynasidan qarasanglar, mana shu kattagina tog', mana shu Mount Lemmon bo'ladi.
juda chiroyli. Ishonmassiz, lekin Arizona kabi issiq shtatda, aynan Tucson yonida qishda qor yog'adi. Tog'ning yuqori qismi qishda oppoq qor qatlamiga o'raladi va shu paytda Mount Lemmon Ski Valley kurorti ishga tushadi. U yerda bir nechta chang'i trassasi va ko'tarilgichlar mavjud bo'lib, odamlar xuddi Kolorado yoki Shvetsariyadagidek chang'ida uchishadi. Qiziq jihat shundaki, Mount Lemmon Ski Valley AQShning materik qismidagi eng janubiy chang'i kurorti hisoblanadi. Shu yerdagi kanalka yozda ham ishlaydi. Mana shu narsa biz ushlab turibdi hozir. Ishonmasam, mana shu ozgina tushib bo'lsa, mana shu ketdi, mana shu jarlidan oqarib shunday pastga qarab qolamiz. Lekin mana past yaqin ekan hozir. Havo harorati 5 gradus. Havo tozaligi bo'lsa 18. Tushunishinglar uchun bu son O'zbekistonda turizm baland bo'lib yotibdi hozir. Bundan oldin qo'ygan videolarimdan ko'rgan bo'lsanglar kerak, bu yerga chiqishimizdan 10 minut oldin quyosh charaqlab chiqib yotgandi. Adashmasam graduslar menimcha 15 graduslar atrofida edi. 10 minut tepalikka chiqdik va bizda mana shunaqa go'zal qor bilan qoplangan Mount Lemmon kutib oldi. Aslida mashina bilan chiqishimiz mumkin bo'lgan eng yuqori cho'qqisamiz hozir. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, kanatkalar qo'yib qo'yishgan, kanatkani tepaga chiqib, skiing qilib pastga tushishinglar mumkin. Bu yerda qishda asosan ski ochiladi. Va odamlar kelib chang'i uchishadi bu yerda. Aslida piyoda bundan ham teparoq cho'qqiga chiqishimiz mumkin, lekin hiking qilib chiqqani hozir biz уже kech bo'lib qoldi, uyga qaytishimiz kerak. Bilmadim, 10 daqiqa ichida bunaqa tabiat manzara o'zgarib ketishi aqlga sig'ish qiyin to'g'risi. 1997-1998 yillardagi kuchli El Nino yili bu tog'da rekord darajada 30 fut, ya'ni taxminan 9 metr qor yog'gan. Tog' tepasida butun obodonlik qor ostida qolgan. Odamlar hatto yozgacha chang'i uchib yurishgan. Tepada yana bitta narsa bor. Mount Lemmon Sky Center degan observatoriya. Ma'lum bo'lishicha, bu astronomik observatoriya bu yerda sayyohlar uchun maxsus Skynights dasturini o'tkazar ekan. Dunyoning turli burchaklaridan kelgan sayyohlar va mahalliy aholi kechasi ulkan teleskop orqali Saturn va Oy kraterlarini tomosha qilishadi. Bu observatoriya hatto AQShdagi eng katta jamoatchilikka ochiq teleskoplardan biriga ega deyishadi. Yo'llari o'zi ham O'zbekistonda Perevalga o'xshaydi. Qiyshiq, polni chiqqancha o'zi aslida Tucson shahridan Mount Lemmon tepasigacha 17 mayl, lekin 1 soat ko'rsatadi 17 maylga. Chunki yo'llar O'zbekistonda o'sha Perevaldaqa juda ham burilishlar ko'p. Hasrab qoldim. Uzr. Prosta juda sovuq tashqari, keyin ozgina hiking qildik. Oz bitta smakka teleskop olib chiqib qo'yibdi. So'rab ko'ramiz, ko'rsak bo'ladimi deb. Hi, can I see? Oh. You can donate to my studies and operations that helps me. All right, thank you so. I'll try. Is it possible to see it from camera? Kamerada unchalik ko'rinmayapti, qani. Mana, ko'rindi, topdim. Oyda teleskopdan ko'rilishi do'stlar. Juda ham go'zal. Aslida borgan sari shahar shovqinidan qochib, mana shunaqa tinch tabiatga intiqib qolarkan inson. Darslardan charchagan paytimiz bolalar bilan kelib, mana shu yerda pikniklar uyushtirib ketamiz va shuni odat qilib olganmiz. Va nima demoqchiman? Shahar shovqinidan, osmono'par binolardan zerikishingiz mumkin, lekin tabiatda kichkinagina, ozginagina ko'ringan mo'jizalardan ham qarab hech qachon to'ymas ekansiz. Rahmat hammaga. With the love of my life, she's got glitter for skin, my radiant